Aleyhissalatu vesselamning eng mashhur to'rtta ismlari bo'lgan. Buni ham bilib qo'yishligimiz kerak. Birinchisi Muhammad sallallohu alayhi vasallam. Ikkinchisi Mustafa, uchinchisi Mahmud, to'rtinchisi Ahmad. Mana shu to'rtala ism payg'ambarimizning eng mashhur ismlari bo'lgan azizlar. Va yana bilishligimiz kerak bo'lgan masalalardan payg'ambar alayhissalotu vasallamning otalari kim bo'lgan? Hazrati Abdulloh. Abdulloh otalari lekin payg'ambarimiz dunyoga kelmasliklaridan oldin onalarining bo'yida payti vafot etganlar. Payg'ambar alayhissalotu vasallam dunyoga kelganlarida yetim holatda dunyoga keladilar. Va onalari Amina onamiz. Amina onamiz payg'ambar alayhissalotu vasallam 5 yoshga to'lganlarida Amina onamiz ham vafot etadilar. Ya'ni Madina-i Munawvaradan qaytishlikda tog'alarini ziyorat qilib qaytayotganda Abho degan joyda onalari vafot etadi. 5 yoshgina payg'ambar alayhisolatu vasallam va ularning keyin cho'rilari Makka-i Mukarramaga yolg'iz qaytishlikka majbur bo'ladilar. Va ana undan keyin bobolari Abdul Muttolib payg'ambar alayhisolatu vasallamning tarbiyalariga qattiq e'tibor berib, qattiq kirishadilar. Va Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga otalarcha mehr berishga harakat qiladilar. Lekin bu narsa ham payg'ambarimizning peshonalariga sig'maydi. Payg'ambar alayhisolatu vasallam 7-8 yoshda ba'zi bir manbalarda 8 yoshda deyiladi, vallohu alam, 7-8 yoshga borganlarida bobolari Abdul Muttolib ham vafot etadilar. Payg'ambar alayhisolatu vasallam yetimlik azobini, yetimlikning eng qiyin mashaqqatli kunlarini boshidan kechirgan, yetimning hayoti nima ekanligini ich-ichidan hayotda ko'rgan zot bo'lganlar.